Get. Evet lan şöyle lan o yaralım bunu sikip kalk. Karzdı lan seni. Bol bol karzdı. Sana yaptı hakem. Ha sana yaptı. O'zbekiston fuqarolari 40 milliondan uje oshdi, lekin do'stlar ularni o'sha 10 millioni, 11 millioni kerak bo'lsa chetda. Fransiya, Germaniya, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'izistonda uy solaman uka, joy solaman deb yuribdi do'stlar. Mashinani olish muammo emas do'stlar. Menman degan 18 yashar, 15 yashar bola ham Rossiyada kerak bo'lsa, Qirg'izistonda 1 yil, 6 oy ishlab turib, hurmatli vatandoshlar, bemol kerak bo'lsa, malibu pali buni ham olsa bo'laradi. İmkanı var. Lekin akalar yıldan yılga uy solış anca muamma bo'lyapti. Menman degan anca münce biznesmenler ham uy solayotganda de vay dad duvar yaptı. Gapim doğru yoki noto'g'riligini albatta komentariyada tasdiqlab qo'yinglar. Bugün xudo xolosi dostlar, barchalarga assalomu alaykum deb Andijon viloyati Buloqbosh tumanidamiz. Buloqboshga qaraydi shab bu yer. Buloqbosh tumanidamiz. Xudo xolosa imonda mana shu uy solaman, joy solaman deydigan opaxonlar ham juda ko'p obunachilarimiz orasida. Akaxonlar ham juda ko'p obunachilarimiz orasida. Shuning uchun sizlar uchun qiziqarli mavzu do'stlar. Bemor mana bunaqangi qorda, yog'ib yotgan qorda ostida video syomka qilyapmiz ustiga bilan. Kichkina mehnatimiz qadriga yetib, bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasa. Baribir o'sha like Instagramda ham, TikTokda ham bemani g'alati narsalarga bosib o'tirsa, undan ko'ra bizga o'xshagan haqiqiy mehnat qilayotgan jaydari bo'lar bosinglar akalar. Xullas, davom etamiz. Qaraylar akalar, bu profildan qilingan ish, profildan akamiz chotki qilib uje kraskalab ham qo'yibdi. Agrajdeyni tashqariga qilganda o'sha ikkita archani ekib qo'ygan chotki qilib, bemol ko'rishlar mumkin. Mana bu tomonini ham bemol ko'rishlar mumkin. Chokko svetda kraskalab qo'yib. Hozir men sizlarga hurmatli akalarim, Nerjavika Xitoydan O'zbekistonga kirib kelgan do'stlar, yangi mahsulot. Kimgadir bu eskidir, chunki Rossiyada ham men bu 18-19-yil ishlab yurganimda ko'rganman Nerjavikani, lekin O'zbekistonda hozirgi kunda ko'pchilik odamlarga, ko'pchiliklarimizga yangilik. Shu Nerjavikani sizlarga hozir ko'rsataman. Xizmat qanaqa bo'lyapti, necha kunda bitayapti, ustalar qayerli o'zi, nima material u, temirdan qattiqmi, yumshoqmi, hammasini sizlarga do'stlar chotki qilib yetkazib beramiz. Kelaveringlar aka. Kameranın ortada ustakamız. Hazır mıyım ustakamızdan sekin kameranı olamam dostlarım. Çotki kılıp, moşni kılıp sizlere yetkazıp veriyoruz. Albatta like basıp böyle. Hala, köpçelik tane ediyorsun. Akahan. Selamun aleyküm. Hürmetli abunatçılar. Ustaki çarşama yapsın mı? Rahmet. Sağlıklar yapsın. Yüzden hiç misiniz? İcatlar bile. Rahmet, hudal göçükür. Ne mi yaptılar? Ne mi yengiliyorlar? Bu abunatçılarla hangi burada nece ülke çıkarma geldiniz ki? Hudal olası ikinci yengiligimiz. Ben aşık anadan gibi bitkizilgen işimiz. Aha. Ko'p joylarda qimmat fasonimiz balasina fason bitkizganmiz. Xo'p. Endi balasina fasondan ko'ra narxi arzonroq. Aha. Nisbatan. Mana shu fasonimizni taklif qilamiz hurmatli obunachilarga. Mana do'stlarim. Ya'ni buni bitta guli balasina gul, bitta guli arqon gul terilgan fasonimiz. Aha. Shunday teriladi. Xo'p. Bu fasonimiz balasina fasonga nisbatan arzonroq. Katta abiyomdagi joylarga firma yoki shu oshxona balnitsa bo'ladigan joylarga taklif qiladigan shu ishimiz. Mana akalar ko'rib bitta baho berasizlar buni. Aka endi baribir yangi ko'rayotgan videodagi obunachilarimiz bo'lishi mumkin-da. Nerjavika o'zi nima deganlarga ko'ra ma'lumot berib yuborsangiz yaxshi bo'lardi. Nerjavika o'zi asli shu zanglamas metalimiz. Har safar aytamiz videolarimizda. Endi yangi ko'rayotgan obunachilarga yana bir qator tushuntirib o'tamiz. Bu asli Xitoydan keladigan material. Xo'p. Nerjavika quyma materiali. Zanglamaydigan, ancha-munchaga issiqqa, sovuqqa o'zgarmaydigan material. Xo'p. Nihoyatda temirga nisbatan prochnisi, baquvvatligi kuchli. Undan tashqari eng qizig'i buni biron buyum bitkizgandan keyin kraska qilmasligida. Xo'p. Temirni kraska qilinadi, qo'shimcha rasod bo'ladi. Buni hech qanaqa kraska qilinmaydi, mash holatida quruq o'tadi. Shunday pokiza artilsa, o'zini bleskida chiroyli turib oladigan material. Aka, bu qattiq yumshoqligi haqida ham bitta gapirib bersangiz. Qanaqa bir temirdan qattiqmi yoki yumshoqmi, xizmatlari qanaqa bo'lyapti? Temir bunga nisbatan yumshoq bo'ladi. Bu temirga nisbatan qattiq bo'ladi. Sababi ko'p joylarga ustiga chiqib ham ko'rsatganmiz. Endi bu joyda 45 joy uchun ustiga chiqsak haligi noqulay holatda, lekin ko'rsatib boramiz mana. O'zining formasini o'zgartirmaydi hech qaysi ham. Xo'p. Nihoyatda pishiq material. Keyin o'zimiz pastani aytib o'tamiz, ancha-muncha svellov buni teshish qiyin. Temirda oson teshadi. Temir teshadigan svellov bilan buni teshadigan bo'lsa, temirni svellovsini eritib tashlaydi. Aka, keyingi videomizda xudo xolosa, keyin safar oladigan videoda
Xuddi narsani, xuddi shu temirni, shu razmerida turbasini olib turib, buni bir parcha turbasini olib turib, bitta eksperiment qilib ko'rsak bo'lar ekan. Ha, bu temirni qilmaganmiz, temirni teshib turib, buni ham teshib ko'ramiz. Ha, temirga nisbatan qanchadir millimetr yuka bo'lgani bilan, aha, temirni o'sha qalin temirni vazifasini bajarib bera oladi. Tushunarli. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, bu tomon kirish ikki tomonga chotki qilib qilingan ekanlar. Bosorasi. Va mana ro'parada turgandek birinchi o'rinda barcha ko'rib turgan akalarimizga mana shunaqangi uylar solib, to'ylar qilish nasib qilsin jigarlar. Bitta havas qildim deb chotki qilib jigarlar laytni gumillatib qo'yinglar. Ko'rib turganlaringizda mana sizlarga nerjavika. Xo'p, mana mana shundan sizlarga moshin qilib ma'lumotni beramiz. Profil razmeri, aka turban razmeri, balandligi, uzunligi haqida aytib o'tsangiz yaxshi bo'lar. Turbamizda katta turbalarimizda diametri 51 diametrdagi turbamiz bo'ladi. Buni qalinligi stenasi 0.9 bo'ladi. Asosan ishlatiladigan, mana shu barerga foydalanadigan materialimiz 0.9 stenadagi 51 turbadan foydalanadi. Aha. Profillarimizdan qalinligi o'sha 0.9 stenalik, diametri 25x25 deb qo'yamiz. Aha. 2.5x2 profillar. Endi gullarimiz ham o'sha diametri 25lik bo'ladi. Profilga padmas tushadigan. Xo'p. Endi bu nerjavikamizni hozir O'zbekistonda turli tuman firmalari chiqib ketgan. Xo'p. Xitoydan kelayotgan har bitta mahsulotni boshqacha firma nomi bilan, boshqa brend bilan kelayotganlari bor. Asosan biz foydalanayotganimiz shu Xitoyda Best firmasining materialidan foydalanamiz. Mana do'stlar. Bu yerda aytib o'tilgan o'zini pechatlari ham bor, profillarini ham i turbalarini ham. Sababi bu firma o'sha 15-20 yildan beri O'zbekiston bozoriga kirib kelgan. Aha. Shu paytgacha qancha-qancha imorat, qancha shu binolarda bitkizilgan bo'lsa, o'zining kattasini ko'rsatib kelganda, mana ustiga mana to'g'ri joydan chiqib bera olamiz. Mana do'stlar. O'zining formasini o'zgartirmaydi bu hech qachon. Svarkalari ham mo'shni bo'ladi, kuchli bo'ladi. Hop. Aka, bunga kafolat qanaqa bo'ladi? Zanglamaslikka, qishda zanglamaslikka, quyoshda sarg'aymaslikka. Shunda ham gapirib o'tding. Yomg'irda, quyosh ta'sirida o'zgarmasligiga firma tomonidan zanglamasligi 10 yilga kafolat beriladi. O'zi aslida. Endi biz o'zimiz bu materialni foydalanib turib, ish davomida o'zini sifatini bildik-da, endi ustalar hammasi qaysi materialdan foydalanganda o'zi farqini biladi. Xudo xolasa bu materialimizda defekt chiqmagan. Xo'p. Nihoyatda mustahkam material, zanglamaydigan, yomg'irga, suvga hech chirimaydigan materialimiz. Ana do'stlar. Keyin ko'pchilik so'raydi, obunachilar mana shu tillarang sepilgan nerjavikami deydi. Aha. Bunisi ham nerjavika, faqat tepasidan texnik holatda, ya'ni tok bilan zaryad berib sepiladi bu kraskalari firmada. Tak tillachishda bo'yagan singari bo'ladi-da. Ancha-muncha quyosh ta'siriga, yomg'ir ta'siriga buni ham rangi o'zgarmaydi. Xo'p. Akalar, ko'rib turganlardek, ustakamiz shaxsan o'zlari necha yildan beri bu ish bilan shug'ullanasizki? To'g'risini aytsa, 2 yildan beri shug'ullanaman. 2 yildan beri. Atak bundan oldin svarka ishlari bilan shug'ullanardik. Shug'ullanganmiz. O'zbekiston hududiga, lekin 15 yildan beri foydalanayapti mash materialimiz. Biz bilganimizdan beri qiziqib ko'rganmiz, oldin bu ish bilan shug'ullanishdan oldin ham bilganmiz. Xo'p. 15-20 yildan beri foydalanadigan material. Tushunarli. Akalar, bemalol murojaat qilasizlar. Eng zo'ri nima aytaymi bu ishda? Umuman nerjavika sohasida akalarimiz o'zlari materiallar bilan birga keladi. Hamma yo'q, elektrod deysizmi, sampam deysizmi, nerjavika mahsulot materiallari deysizmi, hammasi o'zlari keladi. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Haliga bozorga bor, usta bilan dagovor qil, temirda yukla, laboga olib kel, svark elektrod olib kel ber, tuda suda unaqa narsa yo'q. Shuni dagovorni qiladi akalar, material bilan sraz keladi, qarsillatib o'rnatib ketadi, oxirida pulini sanab beraverasizlar jigarlar. Aka, narxlariga ham bir to'xtalaylik endi, oxirida. Endi narxlariga keladigan bo'lsak, ko'p videoda chiqarganmiz o'sha qimmat fasonimiz, gulli balasina fason. Har bitta joyiga faqat mana shu guldan teriladigan fason. Xo'p. U fasonimiz metri Andijonda 500 mingdan bitkiziladi. Bu balasina bitta arqon fasonimiz Andijonda 450 mingdan bitkizilyapti. Endi abiyonni holatiga qarab turib, hammasini skitkasini kamini qilib beryapmiz narxlaridan, metridan. Tushunarli. Kamini qilib beryapmiz, xudo xolasa. Aka, ko'rib turgan fasoninglarni xohlasanglar o'zgartirishinglar mumkin.
hakamızda ilk qilgan ishlari bor, puni Telegram'dan yozsanglar rasmlarini tashlab beradi. Xohlaysizlar xuddi shu fasondan bor. Xohlaysizlar bundan ham skromliroq va bundan ham arzonroq fasonni ham ko'rsatib beradi, muammo emas. Murojaat qilasizlar, ekranda turgan nomerlarimiz bor do'stlar. Xudo xolasa vodiy bo'ylab bemalol va Toshkentga ham kerak bo'lsa, avtomobil kattaroq bo'lsa, jigarlar mana shunaqa ishlarni bemalol qilib bera oladi. Ustaga nima deymiz endi? Videomiz oxirida. Xudo xolasa Mahmudjon kanalidanman desa, skidkalarni qiberasiz. Xudo xolasa shu paytgacha sizni kanalingizga aloqaga chiqqan obunachilarga ishlarini chiroyli qilib, chotki qilib bitkizib beryapmiz. Xudo xolasa yana bizga aloqaga chiqadigan bo'lsa, uylarda barellarni chiroyli qilib o'rnatib beramiz, skidkalarni joyida qilib, xudo xolasa yangi sezonga, bahor mavsumiga chiroyli qilib o'rnatib bera olamiz. Temirdan nima ekib bo'lsa, hammasini qilib bera olasiz. Xudo xolasa temirdan nima buyum yasaladigan bo'lsa, mana shu nerjaveka materialidan yasaymiz. So'r qandaydir buyummi, kachilami, hammasi bitkizilib oladi, xudo xolasa. Akalar, videoni oxirida nima demoqchiman? Bunaqa nerjavekka o'rnatib yasab beradigan ustalar ko'p, juda ko'p do'stlar. Kerak bo'lsa bundan ham arzon joylar bor. Lekin ras pulni qiynalib topyapsiz makar, o'zingizlardan qolar yo'q, qolar gap yo'q, muammosi yo'q do'stlar. Aytib o'tilgandek, ushbu ko'rib turgan ishlarimizni o'zini ustasiga, ishonchli odamga ko'rib, bitkazib yurgan akalarga bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Ya'niki, surishtiringlar, ko'ringlar akalar, boya aytib o'tilgan pechat turibdi, bes pechat. O'shani qidiringlar do'stlar. Xuddi shunaqa pechati bordan cho'tkizdan yasalar. Zato ras qilyapsizlar, burun mullik maza qilib bola chaqizga ham bo'ladigan ishni qilish kerak o'rtoq. Arzonini qildirib olasiz, ertaga yana sarg'ayib ketib 3-4 yildan keyin yaroqsiz holatga kelib qolsa, yana boshqatdan qildirishlarga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun tanlovda adashmanglar, Mahmudjon kanali tavsiya qiladi do'stlar, bemalol mana bu aka bilan pashti xudo xolasi 2 yildan beri ishlab kelyapmiz. Nechta obunachilarimizga qilib berdi, daj Rossiyalardan ham yozdi. Mahmudjon, gap yo'q aka, videosiz biz uyga borib, videosini tashlab bering. Gap yo'q, xudo xolasi do'stimga ham aytaman, oshnamga ham, tog'amga ham aytaman deb hammasi qildirib yotdi do'stlar. Ishonchli joy o'rtoqlar. Arzon sho'rvani mazasi totmabdi, shuning uchun arzon narsaga yugurvermanglar. Bu ham o'zi aslida arzon, endi ko'pchilik bundan ham arzon qilib berishi mumkin, uni ishi endi shasha. 1-2 yildan keyin uncha pishadi. To'g'rimi aka? To'g'ri. Videomiz foydali bo'ldi, manfaatli bo'ldi. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasang, kommentariyaga zo'r fikrlarni qoldirlar do'stlar. Mana shunaqangi uylarni qurib, to'ylar qilish ko'rib turgan barcha vatandoshlarimizga nasib qilsin. O'zlaringa ehtiyot qilinglar, yaxshi kunda xizmatlaringizda. Bosaverasizlar like. Skidkalari bor, ustakani o'zi mana shu yerda akalar. Xudo xolasa kamlarini qilib skidkasini chotga qilib beramiz. Aloqaga chiqsa WhatsApp, Telegram nomerlarimiz shu nomerda bor. Bundan oldin do'stlar bir 52 yaqin bu mavzuda uy mavzusida va nerjavika mavzusida videolar chiqarganman. Tepaga chiqsanglar va ushbu videoni oxiriga, konechni zastavka qilib qo'yaman, o'shani ham ko'rsanglar bo'laveradi. Zo'rlari bor. Sog' bo'linglar, o'zingizga ehtiyot qilinglar.